Dadam yana bitta aytib berishdan bo'lsa bo'pti. Endi bu bolani hali yoshda shogirdimiz ovozi endi nima deydi? Ovozini qiynamaslik kerak. Xo'p, yigit kishini gapi yerda qolgancha shaytonni bo'yni uzilsin deydi. Ha? Mana shu akalarimizga bitta shu dadam degan qo'shiqni aytib berganda, ana undan keyin yana davramizni davom ettiramiz, seni qiynamaymiz. Bitta qarshi chalaylik Yaxyobekka. Barakalloh. Yog'ar qor ostida qum mozor, qabrlarning birida mening sho'rlik dadam bor. Yomg'ir yog'ar qor ostida qum mozor, qabrlarning birida mening sho'rlik dadam bor. To'ylarimga to'ymagan, to'ylarimda bo'lmagan, nabirasin ko'rmagan mening baxtsiz dadam bor. To'ylarimga to'ymagan, to'ylarimda bo'lmagan, nabirasin ko'rmagan mening baxtsiz dadam bor. Dadajon, qaytmadingiz hech qachon. Dadajon, sog'inaman men yomon. Dadajon, qaytmadingiz hech qachon. Dadajon, sog'inaman men yomon. Baxtsiz dadam bor. Kamsitmadi odamlar, o'ksitmadi odamlar, so'zlab berar onamlar. Mening baxtsiz dadam bor. Ulg'aydim-ku dadamsiz, yasholmayman qo'shiqsiz. Do'stim yetim demangsiz, qo'shig'imda dadam bor. Ulg'aydim-ku dadamsiz, yasholmayman qo'shiqsiz. Mirzo yetim demangsiz, qo'shig'imda dadam bor. Dadajon, qaytmadingiz hech qachon. Dadajon, sog'inaman men yomon. Dadajon, qaytmadingiz hech qachon. Dadajon, sog'inaman men yomon.
demangsiz qo'shig'imda dadam bor. Ulg'aydim-ku dadamsiz, yasholmayman qo'shiqsiz. Mirzoyitim demangsiz qo'shig'imda dadam bor. Dadajon, qaytmadingiz hech qachon. Dadajon, sog'inaman men yomon. Dadajon, qaytmadingiz hech qachon. Dadajon, sog'inaman men yomon. Yahyo Beyga bitta chiroyli qarshi eshab qo'yinglar. Mana shu bolamizga Iqboljon keling, Iqboljon. Iqboljon ana shu ustozi Otabek Muhammad Zohidning duosini olganda, Iqboljon shu bolani bitta chiroyli duo qiling. Elimizga, yurtimizga nafi tegadigan insonlar bo'lishini qoyil qoldik. Yana bitta chiroyli qarshi kelinglar Yahyo Beyga. Rahmat. Omadingiz bersin uka. Alloh hamisha omadingiz bersin ukajon. Qayerga borsangiz ilohim fayzingizni o'z bilan bersin. Alloh bundan ham martabangizni ulug' qilsin. Allohu akbar. Salomat bo'lsinlar. Ehtiyot qilasiz shogirdni. Dadasisiz siz? O'xshayapsiz-da. Qarshi olaylik dadasiga. Salomat bo'ling. Rahmat. Zokirjon akam qanilar shu silolaning kattalaridan Zokirjon aka. Kelinoyi birga kelib tabrik aytar ekansizlar. Zokirjon aka